Vodiy bir uz Farg'ona viloyatining ostonasi bo'lmiş Yozyovondi. Mana shu qo'limdagi Yozyovonda yetishtirilayotgan Yevropadan keltirilgan 601 F1 qovunlar. Oltar desa uzum, ko'zimiz oldiga keladi. Anor desa quva. Ilgari Dilmurazov qovun desa Yozyovon edi. Nima uchun bu ikki qavat qildik bu? Pastida bir qavat plyonka bor. Bu plyonka hozir namni qovunga olib beryapti. O chiqarmaydi. Agar bu plyonka bo'lmasa 5 gradus qo'shimcha olsa, mana undan keyin 10 gradus qo'shimcha bo'ladi. Zamonaviy yosh kadrdeksiz, hatto YouTube'da ham kanalingiz bor. O'quvchingiz ham ko'p. O'quvchim Qoraqalpoqda ham bor. Shu eksport ham Turkiya orqali bo'ladi Rossiyaga boshqa davlatlarga. Mana shu kuchallar Turkiyadan olib kelingan, shunga biz kelishib kunga hozir shu hamkorlikni qilyapmiz hozir. Hojota dehqonlar, umuman tarvuz qovun yetishtiradigan dehqonlarimiz slitrani ko'p soladi deyishadi. Shunga nima deysiz? Ha, slitrani solish deganiga bir tomondan qo'shilaman, bir zamondan qo'shilaman. Yilda qishloq xo'jaligini vazirligining tavsiyasi bilan men agronom sifatida Avstraliya qit'asiga boraman. Davlatimizga rahmatki 60 baniza balli yerni bizga xalqqa berib qo'ydi yer. Birdaniga tarvuzni 2 marta hosil. 2 marta hosil olinyapti. Mana shuni kelasi yilga shuni amalga oshiramiz shuni. Shu urf-odatlarimiz yo'qolib ketganiga 1000 marta afsuslanyapmiz. Biz ulardik. Yoshligimizda bobolarimiz, yoshlar bizga ko'rsatardi, qovun sayli bo'lardi rayonlarda. Shunaqa qovun paylarida bo'lardik. Shu narsalar yo'qolib ketdi. Shuni masalani men boshlab berdim dedim viloyat hokimiga, xayrli bozorovga aytdimki, xayrli aytmoqchiga men boshlab berdim shuni tashkil qilishga yordam bering, shu rayonda buyil qovun sayi qilaylik. Rayonda qovunni shuhratini tiklaylik. Hoji ota, qovun sayli qachon endi? Qovun sayli xudo xohlasa, mana Alloh beraman desa 15-20 oylarda albatta bo'ladi. Vodiy bir uz Farg'ona viloyatining ostonasi bo'lmiş Yozyovondi. Va biz sizlarga shu yurtning sizni hayron va lol qoldiradigan insonlar haqida lavhalar taqdim qilamiz. Bu yil Yozyovonda Qodirjon hoji otaman bilan xudo xohlasa hali qovun sayli ham o'tkazamiz. To'g'rimi ota? To'g'ri, xudo xohlasa. Dehqonchilikda tajribamdan kelib chiqib, shu internetdan ko'p narsalar ma'lumotlarni olib shunda savol tug'ildiki, shu yerdan unumli foydalanishni bir joriy qilib qilsak, yaxshi yo'lga qo'ysa degan nuqtai nazardan mana shu ishga qo'l urdim. Shu internetdan surishtirib, oqtarib, oxiri mana shu VSR 601 F1 duragay gibrid navini, Turkiya navini topdik. Hamma tomondan qulay, hosildor, yuqori hosildorlik, undan keyin bu hasharot va zarar ko'rgan hasharot va kasalligiga chidamlik eng yaxshisi erta pishar, tez pishar. Shuning uchun shuni tanladik. Shunga hozir biz reja qilganmizki, mashkab kooperatsiyada shu 2 marta hosil olish, shu qovundan keyin yana ikkinchi hosilni ham bemalol olib pishirib olish. Shu bilan yerni unumdorligi ham oshadi, yer to'xtab qolmaydi, undan keyin o'zimizga daromad ham bo'ladi. Endi bu dehqonchilikda ish ko'p. Dehqonchilik degani bu degan mehnat degan gap. Dehqonchilikda mehnat qilmasangiz, izlanmasangiz, birovdan so'ramasangiz, bilganingiz, bilmaganingizni bu bir joyda to'xtab qolaverasiz. Shuning uchun men o'ylaymanki, yoshlarga ham hozir menga ko'p maslahatlar beraman. Hozir 78 yoshga kirgan bo'lsam ham mutaxassisligim olim agronom, shu 40 yildan beri shu dehqonchilikda mehnat qilaman. Hozir ham charchaganim yo'q. Hozir ham dalaga kelmasam, dehqonchilikni ko'rmasam o'tali kasal bo'lgan odamga o'xshab qolaman. Shuning uchun endi shuning uchun mani yoshlarga maslahatimki, shu mana shu qishloq xo'jaligiga, dehqonchilikka kim mehr qo'ygan bo'lsa mehrni uzmasin. Katta mehr qo'ysin unga. Bu dehqonchilik qishloq xo'jaligi qishloq xo'jaligi mas'ullari insonni boqadiku axir. Mana shu kuchallar Turkiyadan olib kelingan Hamkor Agromax mas'uliyati cheklangan firma Turkiyada genetik tuxum va Bursa tuxum kompaniyalarini firmasi. O'sha firmalar bilan hozir aloqa qilyapmiz. Shulardan urug' olib keldik. Mutaxassislar bizga yordam beradi bundan. Hamma tomondan o'sha bo'yicha ular o'zlari
masuliyatni bo'yniga olishyaptiki, shu eksportni ham Turkiya orqali bo'ladi Rossiyaga boshqa davlatlarga. Shunga biz kelishib kunga hozir shu hamkorlikni ish qilyapmiz hozir. U qovun nihoyatda serhosil, hayakamlik, kasallik ichidamlik, eksport bo'lmoqchi. Qaysiki bu 15-20 kunga bemalol o'zining tabiiy xususiyatini yo'qotmaydi. Yaxshi, lekin shirinligi 13% dan kam emas, qani zo'r. O'zimizning shakarpalaklarda aytaylik, men o'zimizning mahalliy navlarda shakar qattiq ko'p bo'lsa ham, lekin bu ozroq, lekin buni boshqa davlatlarda sal uncha shirin bo'lsa, mana shu 13-12% atrofida qand miqdori bo'lgan qov poliz mahsulotlariga talab kuchli. Shuni hisobga olganmiz. Korporatsiya shuni o'ylaganmizki, biz agar eksport qilsak, mahalliy navlarni mahalliy joyga sotgandan ko'rganda 2-3 barobar ko'p foyda qilamiz. Daromad ko'p bo'ladi. Prezident farmoni bilan 15 sotidan haqqi berilgan. Shu yerda bir 70 ga yaqin yoshlar, tomorqasi yer yo'qlar, sal oila tomonidan, moddiy tomonidan qiynalgan odamlarga yer berilgan. Endi hozir berilgan shunaqa yerlar, ko'p joylarni ko'ryapmiz. Endi har xil ekin ekishadi. Har xil o'zini ekkan ekin ekadi. Endi yo ularga ham bo'lmaydi, yo u bo'lmaydi. Shuning uchun mana hozir bir joyda ko'rdim men, shu 15 so'z olgan yerlarga hammasi bug'da yiqib qo'yibdi. Endi nima qildik biz? Hozir shu odamlar bilan kelishdikki, asosan o'g'lim rafali qiladi. Kelishdikki, shu bir xil ekin ekaylik, daromadni bir xil bo'lsin, xarajat ham bir xil bo'lsin. Keyin kelasi yil yana bitta boshqa hosil. Shunda bo'lib yerni sinfrasi ham o'zgarmaydi. Yer begon o'rtlarga bosib ketmaydi. Yer undoligi tobora ortib boradi. Bizda hozir kooperatsiyada 70 ta odam birlashgan. Har birtasi 15 sotidan yer bor. Ular bilan kelishganmiz shuni. Endi bir xilda bir yil qovun ekilsa, keyin takror ekin boshqa pomidor yoki makkajo'xori boshqa ekin yo loviya, asli loviya mosh ekilsa yer sinfrasi ham yaxshi edi. 601 F1. Buni kattaligi qanaqa bo'ladi, ko'rinishi qanaqa bo'ladi? Endi bir tup palagida 6 gacha hosil yetishtiradi. Birga zakaz bergan edik, qarasak bo'lmaydi degan. Men o'zim mutaxassisman kunga. Men aytdimki, o'g'limga aytdim, o'zimiz qilamiz. Balani o'ziga mana 100 sotga yetib bersa qildik. 11 fevralda urug'i kelgan. 11 fevralda kelgan, tabaqlashtirib. 5 kundan so'ng surilib ketilgan. Hozir mana endi mana shu ko'chatlar, oldi ko'chatlar. 601 F1 Navis qanchada pishib yetiladi? Ekil urug'i uni chiqqandan keyin 65 kunda uziladi. 65 kunda uziladi. Demak, hozir nechinchi kuni? 15-chi moyda uzamiz, xudo xolasa. 60-chi moyda xirmonga kelamiz aka. Xudo xolasa, xudo xolasa. Bitta yomg'ir yog'sa, uni shudirgan bo'ladi. Kasal ko'chib ketadi. Buning uchun endi hozir men buni ekib boshqa navni ekib ko'rganman. Turkiyaniki emas, boshqa Gollandiyaniki ekkanman. Men yomg'ir yoqqanda ham og'ir tashavorgan holatda ham kasal kechidanmaydi. Qodir janota, dehqonchilikda ishga ilmiy yondosh kerak ekan-a? Albatta ilmiy yondosh kerak. Men hozir yoshim shuncha bo'lsa ham, men oldin Farg'ona pedagogika institutini biologiya va qishloq xo'jalik asoslar fakultetini bitirganman. Biolog agronom edim. Lekin men shu ham qoniqmasdan Andijon qishloq xo'jalik institutini 80-chi yil bitirdim. Agronom fakultetini. Bu ilm olish kerakda odam, ilm bo'lish kerak. Men hozir shu narsani, yaxshi narsani bilaman deya olmayman men. Misol men hozir odamlarda o'zimdan yoshdan ham, o'zimdan kattadan ham so'rayman. Lekin menda qishloq xo'jalik bo'yicha adabiyot yetarli bor. Fermer jurnallarida chiqdi bu. Qishloq xo'jalik vazirligida buni kollegasi himoya qilganman. Ekosimni ham tarvuzni Koreyada bir tup tarvuzni ekib turib, yoniga kichkina mayda tarvuz ekib qo'yapti. U katta tarvuz oldin hosilda olgandan keyin mayda tarvuz qolyapti, paragon olib tashlayapti. Men buni o'ylab topdim. O'sha tarvuzni o'zining yonidan chiqqan bachki bor. Novda bor. O'shandan bitta gullagani yoki bo'lmasa, nashalagini qo'yib qo'yibman. Demak, o'sha iyul oyida palagi qoldirilsa, 20-avgustga 15-avgustga 2-chi hosil pishyapti. Birdaniga tarvuzdan 2 marta hosil. 2 marta hosil olinyapti. Mana shuni kelasi yilga shuni amalga oshiramiz shuni. O'zim birovga o'rgatib ketay, shu narsani qo'yib ketay, berib ketay degan nuqtai nazardan shu kanal ochdimki, 2022-23 yilda g'o'zani ekishdan tortib terib olguncha, bug'doyni ekishdan tortib yig'ishtirib olgunchagacha, hamma hattoki abrabasiyasigacha. Men shuni video lavha qilib berdim. Shuni hozir 50dan ortiq fermerlar respublika bo'yicha menga telefon qilishadi. Hozir ham telefon qilyapti, so'rashyapti. Maslahat so'rashyapti, maslahatim shu telefon orqali bo'lsa ham beryapman.
qovunni yetishtirishda o'ziga xos mashaqqati nimada? Mashaqqati birinchi o'rinda yer tanlash. Yer tanlash. Agar qattiq yerlar, soz yerlar bo'lsa, qovun qiynaladi. Qovun qiynaladi. Bu ikki balalik o'simlik. Qiynaladi bu. O'q tomir yaxshi ketmaydi buni. Qo'zani singari. Birinchi o'rinda yer tanlash kerak. Qumloq, g'umish miqdori ko'proq yerlar bo'lsa, unumdor yer bo'lsa, yaxshi bo'ladi. Endi ushbu qum yerlarga ham ekib bo'lmaydi. Mehnat bekor ketadi. Unga shunga qarab turib, sharoitga qarab ekin ekish kerak. Endi mana bizning hozirgi mana shu yerimiz nihoyatda yaxshi o'z ko'rasiz ham 60 ballik baland ballik yer. O 2 yil oldin 48 sentimetrlik paxta qo'yamiz bitta. Ekkandan keyin buni shuni tashab qo'yilmaydi buni. Agrotexnik qoidalari bor buni. Birinchi o'g'it qachon beriladi bunga? İkinci oğut kaçan veriledi. Ha bana onu bergiden azlandırış kanak oladı. İldizden azlandırış kanak oladı. Kanak oğurla salış gerek. Oğut diyen kuru ozunu silitiren sap kovusu bu miydi bunge? O zaman altı ağırdıysa üzüm, közümüz aldı kelerde. Anar dıysa kuva. Diğeri Dilmurazan kovun dıysa ya zaman adı. Şu ürüf adalarımız yukarı kitkenin mümmet hafsını yapıyoruz. Biz ülerdik. Yaşlığımızda, babalarımız, yaşlar bizi ko'rsatardi, qovun sayli bo'lardi rayonlarda. Shunaqa qovun paylarda bo'lardik. Shuni sala yo'qolib ketdi. Shuni masalani men boshlab berdim dedim viloyat hokimiga, xayrli bozorovga aytdimki, xayrli hokimga. Men boshlab berdim shuni tashkil qilish yordam bering, shu rayonda bir yil qovun sayli qilaylik deb. Rayonda qovunning shuhratini tiklaylik deb ma'qulladilar. Kengligi qovun sayli butun O'zbekiston bo'ylab ilk o'tkaziladigani ham may oyida bo'lar ekan. May oyida bo'ladi, shu yerda bo'ladi, may oyida bo'ladi, shu yerda xudo xolos. Keyin biz yoshligimizda shakarpalak, bo'rikalla kabi turlari bo'lardi. Undan tashqari tarvuzda eng yaxshi ko'rganim qo'zivoy tarvuzlar bo'lardi. Hozir qo'zivoy tarvuzlar bormi? U navlar yo'qolib ketyapti, to'g'risi. Hozir mana bu Gollandiyani, Amerikani, Germaniyani qovunlari kelyapti. Kompaniyalar qovunlari, Fransiyani. U qovunlar endi hozir tarvuzlar, bu tarvuzlarga qaraganda hozir endi yirik. Lekin men to'g'risini aytishim kerak, o'zimizning miramir tarvuzi, ko'rsatgandek qo'zivoy tarvuziga mazasi unga yetmaydi. Hojata dehqonlar, umuman tarvuz qovun yetishtiradigan dehqonlarimiz silitrani ko'p soladi deyishadi. Shunga nima deysiz? Ha, silitrani solish deganiga bir tomondan qo'shilaman, bir zamondan qo'shilmayman. Mutaxassis sifatida gapiraman. Endi har qanday ekinda yoshligida fosfor talab bo'ladi. Yoshligida. Lekin o'sib bo'lgandan keyin hosil olishda hosilni mazasiga asosli o't kerak. Azorli o't kerak. Shuning uchun silitrani ko'p bersa ham qovun bemaza bo'ladi, tarz bemaza bo'ladi. Lekin me'yorda hammasi. Me'yorda bo'lish kerak. O'sha gektari qanchadan bo'lsa, shu me'yorda bermasa bo'lmaydi. Endi men to'g'risini aytsam, shu to'g'ri organika o'g'itlardan, organika o'g'it deyiladi, shu mineral o'g'itlardan. Shulardan qochkim bor bunda. Sababi men eksport qilaman qovunni ko'p. Shirin bo'lish kerak. O'zimiz oddiy mahalliy go'ng bilan. Ha. Qovunni katta qilib olish qiyin ekanda. Qovunni katta qilish mumkin go'ng bilan. Qilish mumkin, lekin go'ng soling, o'g'isamasdan go'ngsiz bo'laveradi. Go'ngni yaxshilab soling, ammo chirigan bo'lsin. Chirmagan bo'lsa, ildizi kuydiradi. Biz mahalliy o'g'itni o'zi bilan ham qovun tarvuzni pishirsa bo'ladi-da. Pishirsa bo'ladi. Lekin qand miqdori sandira oladi, lekin sifat yaxshi bo'ladi. Tomchilab sug'orishning samarasi nima deysiz? Tomchilab sug'orishda eng foydasi shuki, agar paxta misolida keltirsak, bir gektar yerga 1400-1600 kub metr suv ketadi. Tomchilab sug'orishda 700-800 kub metr suv ketadi. Teng baravarga hisob bo'ladi suvdan. 95-yilda Qishloq xo'jaligini vazirligining tavsiyasi bilan men agronom sifatida Avstraliya qit'asiga borganman. Hojata, qovun sayli qachon endi? Qovun sayli xudo xolasa mana Alloh beraman desa 15-20 oylarda albatta bo'ladi.